2020 yılının avgust ayında Qibray tumanidagi Ges hududida sayohat jamadonidan 52 yoshli erkakning murdasi topilgani xabar qilingandi. Suvga oqizib yuborilgan jamadondan topilgan jasad keyinroq ma'lum bo'lishicha 1968-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan, poytaxtning Yakkasaroy tumanida istiqomat qilib kelgan shaxs ekani aniqlangan. U muqaddam Oliy sud mahkamasida ishlagan. Tezkor qidiruv ishlari natijasida uning qotili aniqlangan. 11-dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida sudlanuvchilarga hukm o'qildi. Mirzajonov, marhamat, himoya uchun so'z sizga, eshitamiz sizni. Sog'ol. Men advokatimga gapirganga qo'shilaman. Agar jazo bersiz, oxirgi so'zimni yozma formada berdim. Şunu eğer mümkün olsa işe dikip koysaydık oldu. Avukatımı yapın ya kanası doğru. Ben şey, bitti 200 kuru bir albümü bilemem, kırar mı? Bugün üstün stasyonu bana razı olmak var. Düşünürlü. Akırgı söz oranı sütten mi soruyorsun? Avukatım etken de hakikaten ben uzun sorayım. Karındaşlardan, cigarlardan. Eğer ilaç olsa, yaş hürmeti, kim bollarım var. Cimcitlik saklayla. Sen ya eğer mukumusuz kamaca dağsız başka karar hukum çıkarsa sorayım ben de. Düşünerli. Merhamet, tağdım kılayım. Hakim, merhamet, okur ki sözsüz ki sultan ve sorayız. İmkaniyet derecesinde, kanun dairesinden çıkmayan halette. Aldın sudlanma geldiğim, cemiyetki teyişim mümkün bugün faydanma, hesapka alıp yengilleştiriyor ki halatlanıp kollab, hüküm çıkartıyla sorayım. Düşünürlü. Sudla hayat karar kabul kuşun masrat konuya çıkardım. Hakim Ravshan Nigmatullayevich, Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksinin 97. moddası 2. kısmının V bandı ve 227. moddası 2. kısmının A bandı nazarda tutulgan cinayetler sodir etganlikda ayblanib topilsin. Hakim Ravshan Nigmatullayevichga Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksinin 97. moddası 2. kısmının V bandı bilan 18 yıl muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hakimovga Cinayet Kodeksinin 227. moddası 2. kısmının A bandı bilan 3 yıl muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Cinayet Kodeksinin 59. moddası tartibida Hakimovga cinayetler majmui tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shishlik yo'li bilan uzul kesil 19 yıl muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2020 yil 10 avgust kunidan boshlab hisoblansin. Hakimovga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarzida ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Mirzajanov Abror Kulmamatovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Kodeksi 227. moddasining 2. qismining A bandi va 241. moddasi 2. qismida nazarda tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda ayblanib topilsin. Mirzajanovga Jinoyat Kodeksining 227. moddasi 2. qismining A bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mirzajanovga Jinoyat Kodeksining 241. moddasi 2. qismi bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat Kodeksining 59. moddasi tartibida Mirzajanovga jinoyatlar majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shishlik yo'li bilan uzul kesil 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni manzil koloniyasida o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2020 yil 10 avgustdan boshlab hisoblansin. Mirzajanovga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarzida ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Hukm bo'yicha savollaringiz bormi? Mirzajonov, marhamat, o'rningizdan turing. Hukm sizga tushunarlimi? Hukm bo'yicha savollaringiz bormi? Biz sizlarning jinoiy harakatlaringizni ko'rib chiqdik. Jinoiy harakatlaringiz natijasida tergov tomonidan qo'yilgan Jinoyat kodeksining 267-chi moddasi 2-chi qismi va 169-chi moddasi bilan sud kelishmadi, chunki ushbu harakatlar jinoyat izini yashirish maqsadida amalga oshirilgan degan xulosa keldi. Shu sababli ushbu ayb bilan e'lon qilingan bandlari moddalar sizlarning ayblaringizdan chiqarib tashlandi. Savollar bormi bizga? O'tirib turing. Jabrlanuvchi qonuniy vakili Berdiyeva. Gulola opa, hukm sizga tushunarlimi? Gulola opa, savollaringiz bormi? Bir oylik qamoq jazosini berishni so'ragan. Tushundik opa, biz endi sudlov hayoti ko'rib chiqdikdi. Bularni xatti-harakatlarini malakalagan holda Hakimovga 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladik.
Endi bundan tashqari Gulol opa sizga yetkazilgan qolgan moddiy, ma'naviy zarar masalasi yuzasidan fuqarolik sudiga murojaat qilish mumkinligi tushuntiriladi. Sudlanuvchilarning yashash manzili bo'yicha unda fuqarolik sudi sizga yetkazilgan moddiy, ma'naviy zararni belgilash masalasi ko'rib chiqiladi. Savollaringiz bormi bizga? Amaki, marhamat, o'zingizdan tursangiz, hukm sizga tushunarlimi? Hukm menga tushunarli. Marhamat, savollaringiz bormi bizga? Savollar bor. Ularga ham bor, sizlarga ham bor. Endi bularga hozir endi sud majlisi tugadi. Hukm bo'yicha agar savolingiz bo'lsa, marhamat, eshitamiz. Bo'lmasa shunday. Biz apellyatsiya orqali boshqa sud qilishga arza beramiz. Tushunarli. Agar sudga ham beramiz, prezidentga ham tashlaymiz. Tushunarli. Amaki, agar hukmni eshitgan bo'lsangiz, hukmni oxirida bizga tushuntirdik. Jabrlanuvchining qonuniy vakili, sudlanuvchilarda hukm nusxasini olgandan keyin 10 kunlik muddat ichida apellyatsiya tartibida shikoyat berish huquqi borligini tushuntirib o'tdik. Sizlarga hukmni ertaga tarqatamiz amallaringizga. O'sha hukmni olgan kunlaringizdan boshlab 10 kunlik muddat ichida shikoyat qilish huquqi bor sizda. Savollaringiz yo'qmi boshqa amaki? Yo'q, boshqa narsa yo'q. Bularga bor edi, endi kerak ham yo'q uni. Tushunarli amaki. Chunki biz qoniqmadik bu suddan. Tushunarli. Agar taraflarda boshqa savollar bo'lmasa, sud majlisi yopiq deb e'lon qilinadi.